Tog'a, nechinchisi endi bu? Endi bu bizda birinchisi. Yaxshi o'ylashi. Sizda nechinchisi endi? Jiya? Bizda ikkinchisi, aka. Ikkinchisi? Молодец. Miltiqchi aytasiz, to'pponcha, to'pponcha. Rahimovadan kim keldi? Men. Egizak. Bir o'g'il, bir qiz. Hayotim komediya. Voy, yo'q demediya. Vacha-cha, vacha-cha, vacha, vacha-cha. Ulug' bo'lsin ukam. Rahmat, aka. 10 yil lekin. Sizga nasib qilsin, aka. Mayaring jiyanjon, bu egizakda sira nimada, nima balo yo'q deysiz? Aka, buni hech qanaqa siri yo'q. Xo'sh, Xotinim haligi Tohir va Zuhro degan kitobni ko'p o'qiyardi. Shunga Tohir va Zuhro bo'lib egizak bo'ldi aka. ha, ma'qul, ma'qul, ma'qul. Sattorovadan kim keldi? Ne? Uch o'g'il. Qoyil. Отец молодец. Отец молодец. Tog'a, beshta. Tabriklaymiz, mayaring. Mana bu yoqda ikkita bo'lib ketyapti, sizda uchta bo'lib ketyapti. Mana sira nimada ayting hozir. Tog'a, xotin Uch og'ayni botirlar degan kitobni ko'p o'qigan. Shu bo'lsa kerak siri. Tog'a, nima bo'ldi? Juda o'ylanib qoldingiz. Tinchlikmi? Jiyanjonlari, mani xotinim Ali bobo va Qirqqaloqchini juda ko'p o'qigandi, bag'rini mo'larkan, shunga o'ylanyapman. Tohirovadan kim keldi? Ha? Tog'a, odam podam emas ekansiz. 40 ta. Nima? 40 ta? Tog'a, tog'a.